Yozni chirindisi qishni oshqotig'i deydi. Yozda nima bo'lsa qilib qolishin kerak ekan. O'zini vaqt soati keladi dam oladigan vaqti. Yotib yeginga tog' chidamaydi deydi. Harakat qilish kerak. Mana shu qo'shnilarimga ham shuni tavsiya qilardim. Turmush o'rtog'im bilan o'zim sinfdoshman. Mana yelkadosh bo'lib birga ishlaymiz. Marta foydalansa bo'ladi. Qilaman degan odam qiladi. No'xatdan birinchi nimasiga qancha yer berildi? 50 sotik berildi. O'shanda mana unumli foydalandim, no'xat ekdim. Mana no'xatimni yig'ib oldim. Xudo xolasa mana ikkinchisiga mana hozir mana mosh ekildi bugun. Xudo xolasa bu mosh ham 85 kunda pishadi. Moshni yig'ib olsam erta bahor zelen yetishtiraman deyapman. Mana shu berilgan yer uyimni ro'parasida-da. O'shancha qiynalmayman, bemalol o'tib qaytishimga ham yaxshi. Bolalarimni oldida bo'laman. 7 ta qiz bo'lsak ham otam rahmatli ko'rmadi-da. Men bir anima mana shuda armonim. Otam ko'rganda qancha faxrlanardi borki. Shunday qizlari mana shunday bo'ldimi deb onam ko'rsin. Mana onamni uylari mana shu bo'ladi. Yaxshi qiz mahallangdan chiqmaydi deydi. Mana shu yon qo'shnimga, o'zim sinfdoshimga tushganman. Yon-yonida opa singillarim ham. Mana yonimda onam, bu yonida opcham turadi, u yonida singlim turadi mana shu. Butun mahallani egallagan ekansiz. Ha, bojalar bitta nimaga yig'ilgan. Ketdik, yuringizlar, ana uydagi dehqonchiliklarimizni ko'ramiz endi. Darvoza keng ochiq, har doim shunaqa turadimi yo biz kelishimiz uchun? Yo'q. Hamma aytadi, nega yopmaysan deydi. Hamisha ochiq turadi. Mehmon keladi eshikdan, rizq keladi teshikdan deydi. O'shaning uchun qo'l ochib kutib olaman. Hokimiyatdan berilgan yerni mana birinchi hosili bu. Hormaylar bolalar. Mana shu farzandlarim bo'ladi. Bu katta o'g'lim, bu kichkina o'g'lim. Qizim Gulistonda repetitorga qatnayapti. Bitta qizim bor. Buni qanaqa qilib ajratasizlar? Buni mana shu mana elevator yasaganmiz mana xo'jayinim bilan o'zimiz yasadik. Buni ham ko'rsatayin. Mana shu kirgizga mashin bor-ku, kir mashin. Ana shuni motoridan mana shu kirgizga mashinning motori bo'ladi. Kombayn deb sarson bo'lmaymiz. Mana o'zimizni kombayn, mashinani ijod qilib chiqdim. Shahnoz opa, bu hozir ishlashini siz bizani aldamayotganingizni bir tekshirib ko'rsak-chi, bo'ladimi? Bemalol. Husniddin, no'xat olib kel o'g'lim. Mana, no'xati no'xatga, pusitga sara-sara bo'ladi. Tozalangani mana tagidan mana bu yoqqa tushaveradi. Hovlimiz mana 7 sotikdan iborat. 2 sotigi issiqxona. Mana bu yerga makka ekdim. Kartoshka ekkanman birinchi. Kartoshkani 23-24 fevral ekdim. Mana уже kartoshkani kavladim. Mana kartoshka, mana palagini olib chiqdim hozir. Palagini olib chiqqanman. Hamma xazinangiz yer ostida ekan-da. Xuddi shunday. Mana. Mana bizning boyligimiz. Mana pishirsak osh bo'ladi. Mana kartoshkani nima qilib olganimizdan keyin mana makkayni mana poyasi bor-ku. Mana shuni mana shunday qilib sidirib olamiz. Buni sidirib olganimizdan keyin 3-chi nimasiga sabzi ekamiz, xudo xolasa. Chillani suvini ichsa sabzi saqlanadi. Mana qo'ni qo'shnilar keladi. Nima kerak deyman? Piyoz desa piyoz beraman, kartoshka desa kartoshka, sabzi desa sabzi beraman. Temir daftarga kiritilgandan keyin kredit olaman deb nima qildim? Mana shu Xalq bankidan 20 million kredit oldimda, mana shu 2 sotik tepliza qildim. Bu mana bu bolgarskimiz 3 kun 4 kunda bir teriladi.
Bu yuqa poçaq deydi. Keçə terdik, 2400-dən verdik. Bu 10-cu terimi boladı. Bittə terganımızda 300-400 kilo ter yapız. Yana bir terim qılamızmı, iki terim qılamızmı, yulamızda orniga yana bolgarskiy ekaman. Super lastichka deganini men uje zakaz berib qo'yganmiz. Endi o'shandan eksak, xudo xolasa yangi yilda odamlarning dasturxoniga yana chiqaraman xudo xolasa. Mehnatdan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroylik. Kun davomida siz bilan birga bo'lyapmiz. Juda ko'p maqol qo'shib ishlatar ekansiz-da, maqol bisotingiz ham boy ekan. Bu gapni xo'jayinim ham aytadi. Ko'p maqol qo'shib gapirma deydi. Maqol qo'shib gapirmasa menga gap kelmaydi deb qo'yaman-da. Kelinlar qo'zg'alondagi bashorat kelindan ekansiz-da. Yo'q, hali un darajaga yetganim yo'q. Shu paytgacha 10 terim qilgan bo'lsam 5 million foyda qildim. Barakasini bersin. Xudo xolasa mol oldim. Mana shu pulidan qora mol olib qo'ydim. Yaxshi niyat yarti mol, sandig'inga bir bo'xcha sol deydi. Mana issiqxonamizni ko'rdingiz. Dehqonchiliklarimizni ko'rdingiz. Har narsani qilmagin orzu har joyda bordir tosh tarozi deydi. Hamma mehnatni ham og'ir yengil bo'ladi. Bismillah deb boshlasang hamma narsang yaxshi bo'lar ekan. Men ana shuni bildim. Yo'qchilikdan mana borchilikka keldim. Mana Xudoga ming qatla shukr. Temir daftar tizimi katta yordam berdi menga. Mahallamizning nomi Quyosh mahallasi, o'z nomiga munosib bo'lib, shu quyoshimiz ko'kka 4:40 da bo'y cho'zsa, ayollarimiz ham shu davrdan ish boshlashadi, shu paytdan. To'q kun botguncha o'zlarini shu ro'zg'ori bilan, oilasi bilan, mehnati bilan ko'rsatadi. Buni qarang, uzumimni ham mana birinchi hosil qarang, mana kichkinaligida, mana bu rizomat degan uzum. Gullaring ham chiroyli bo'pti, Shahnoza. Bu qanaqa gul bu? Bu prezident guli deydi buni. Bu astra. Gullaring ajoyib bo'pti. Xudo xolasa mahalla binosi bitsa oldiga gullar ekamiz shunday qilib. Bo'ldi. Qarashib olasan o'zing, boshqash bo'lasan. Xudo xolasa qo'li tegani og'zi tegadi deydi-ku. Xo'jayinimga aytaman, menga faxrlaning deyman, sizga bir lotereyaga chiqdim deb qo'yaman-da kulib, har zamon. Yana 5-6 kundan keyin o'zi yana bir terim qilsak, shuning bilan yulamiz bolam bolgarskini. Keyin kuzga tayyorlaymiz yana ikkinchi hosilga. Yana ikkinchi nimasi bolgarskini, xudo xolasa yangi yillarda yana chiqaramiz. Izlagan imkon topar. Harakat qilsa, harakatdan barakat bo'ladi.